Blogger Limara Mirzahmedovani nega qamashdi? Assalomu alaykum. Bu men malohat o'zining tarozisilar sizning xizmatingizda. Azizlar, shu kecha kunduzda vatanimiz O'zbekistonda sodir bo'layotgan ijtimoiy, iqtisodiy, siyosiy voqea hodisalar bizni befarq qoldirmaydi. Nimaga? Chunki biz yurtdoshlarimizning taqdiriga, hayotiga befarq emasmiz. Shuning uchun ham hech bir qishqonga sig'mayotgan shunday voqea hodisalar sodir bo'lyaptiki, bunga munosabat bildirmaslikning hech bir imkoni yo'q. Shulardan biri, demak, o'sha 2023 yilning, demak, 30-aprel kuni o'tkazilishi rejalashtirilgan yolg'on referendum. Mana shu referendumda O'zbekiston aholisi, ertasini o'ylagan xalqimiz albatta to'xtatish kerak degan fikrdaman. Shu yerda qisqacha bir e'lon, reklama berib o'tmoqchiman. Mana xorijda yashaydigan o'sha vatandoshlar qayg'usidagi o'zbeklar muxolifat faollari hamda inson huquqlari himoyachilari, mustaqil jurnalistlar birgalikda Olg'a O'zbekiston guruhini ochgan. Bu Telegramdan ham topishingiz mumkin, YouTube Namoz Normumining YouTube kanalidan ham. Mana shu Olg'a O'zbekiston guruhida biz o'zaro suhbat qurib, qanday qilsak biz bu yolg'on referendumda to'xtatishimiz mumkin, qanday qilsak o'sha O'zbekistonning diktator prezidenti Mirziyoyevni 2040 yilgacha prezidentlik iqtidorida qolishini bekor qilishimiz mumkin, qarshilik qilishimiz mumkin degan mavzularda suhbatlar olib boryapmiz va bu suhbatga sizni taklif qilaman. Agarda mamlakat ichidagi do'stlarimiz gapirishga jur'at etolmasalar, loqal tinglovchi bo'lsalar, tinglovchi bo'lsalar, bir tishni orasidan chiqqan so'z 32 tishning orasidan chiqqan so'z 32 ovulga tarqaladi degan gaplar bor. Hech bo'lmasam 32 kishi eshitsa, 32 kishi 32 kishiga tarqalsa, demak biz mamlakat aholisini o'zimizning fikrlarimiz bilan qamrab olish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Azizlar, men hozir esa sizga boshqa bir muhim voqea haqida gapirmoqchiman. Biz mana shunday muhim jabhalarda nimaga e'tibor berishimiz kerak? Biz mana shunday jabhalarda nafaqat yuqori lavozimdagi korchalonlarni, korrupsionerlarni, poraxo'r yoki bo'lmasa diktatorlarni og'zidan chiqayotgan gaplarni tahlil qilishimiz kerak. Balki mamlakat ichkarisidagi o'z fikrini bayon qilayotgan yoki tazyiqqa uchrayotgan yoki bo'lmasa nimanidir talab qilayotgan, o'z fikrlarini o'rtaga tashlayotgan yurtdoshlarimizni har bir so'zlarini e'tibordan qochirmasligimiz kerak deb o'ylayman. Chunki ularni eshitib, mana o'sha mantiqa tahlil qilishimiz kerak. Chunki haqiqatning barchasi mana shu oddiy odamlarning murojaatlarida, video murojaatlarida, chiqishlarida, maqola yoki kommentariya deymiz, izohlarida, o'sha o'z intervyularida o'z aksini topgan bo'ladi. Xabaringiz bor, o'sha Facebook ijtimoiy tarmog'ida ancha buncha aholiga tanilib qolgan blogger Emine Mirzahmedova o'sha mart oyida edi, adashmasam, qamoqqa olindi. Va bir qancha buning ortidan e'tirozli chiqishlar yoki e'tirozli, demak, izohlar qoldirildi. Men ham Eminani bir necha marotaba kuzatganman. Demoqchi bo'lganim, kuni kecha men taftish o'z YouTube'dagi taftish o'zining kanalida Emine Mirzahmedovaning o'g'li Javohir Ibrohimovni
intervyusiga ko'zim tushib qoldi. Bu o'g'limiz demak o'zining onasini hayotidan tashvishga tushib Emine Mirzahmedova o'sha O'zbekiston Respublikası Jinoyat kodeksining 167-chi, 221-chi kabi o'sha 165-chi kabi bir nechta statyalar bilan qamoqqa olinganligini va bugungi kunda onasiga onasi bilan ko'rishishga advokat qo'yilmayotganligi, uning uyi noqonuniy 40ta maxsus xizmat xodimlari, ichki ishlar xodimlari ishtirokida tintuv o'tkazilganligini tashvish bilan bildirdi. Albatta biz ayol sifatida, ona sifatida, o'zbekning bir dardini aytib chiqishga urinayotgan bir bloger sifatida Emine Mirza Ahmedovaning taqdiridan tashvishdamiz. Chunki har qanday inson O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasi talablariga ko'ra himoyalanish huquqiga ega. Afsuski keyingi paytlarda Abduqodir misolida, Dildora misolida, mana Sattoriy misolida, Kalonov misolida, Muzaffar misolida, mana endi Emine misolida juda ko'p noqonuniy huquqlari buzilib qamoqqa olingan mana Mavjuda Mirzayeva, Xurshid Dolimovlar misolida biz inson huquqlari qo'pol ravishda buzilayotganligini, konstitutsiya talablariga amal qilinmayotganligini isbotini ko'rib turibmiz. Men bilasizmi, e'tiborimni nima tortdi? Emine Mirzahmedovaning o'g'li o'sha Javohir Ibrohimovning intervyusida men hozir demak e'tiboringizga o'zimni e'tiborimni tortgan o'sha Javohirning so'zlaridan misol keltiramanda, hozir eshitib ko'ramiz birgalikda, keyin fikrimni davom ettiraman. Marhamat. Bitta murojaat bilan Yangiyo'l tuman hokimiyatiga borganlar, borsalar hokim o'zgargan bo'lgan. Hokim keyin xonasiga olib kirganda nima murojaat eshitganda bo'ldi, hal qilamiz degan. Keyin shu payt nechta o'g'lingiz bor degan, ikkita o'g'lim bor, bittasi ishlaydi, bittasi bozorda deganlar. O'sha bozordagi o'g'lingizni menga bering, men quruvchi qilaman. Qurilishlar bor, o'shalarni qiladi degan. Keyin bo'pti, mana gaplashib ko'ring, agar ish to'g'ri bo'lsa quvuradi u ham, puli bor, puli tikadigan bola deganlar. Shu bilan hokim menga kech payt o'sha kuni kech payt qotdi, ertaga ertalab dotti idoraga yetib kelyapti. Idorasi endi o'sha hokimiyati bo'lgan, hokimiyatga yetib kelyapti. Hokimiyatga ertasi kuni ertalab boryapman. Kiryapman oldiga, tanishyapman. Mani otim Javohir ular aytyaptilar, mani otim Ulug'bek deyaptilar, tanishyapmiz ular bilan. Tanishganimizdan keyin ular aytyaptilar, manda deyaptilar, restavratsiyaga deyaptilar, xotira maydoni bor deyaptilar. Men ularga сразу в ответ javob beryapman. Okey deyapman, men moshina purishib olaman deyapman. Siz menga arzonroq moshina so'rasangiz, top bera olaman. Lekin qurilishni tushunmaymanku, desam, u odam menga aytyapti, sen hozir mashina olib firmani yurg'izib olgin deyapti. Keyin mana bu yerda 6ta dom tushyapti, men u joylarni ham ko'rsatishga aqlim yetadi. Selli olma bog'ini kesib tashlaganda o'sha yerga dom quraman deb, keyin u yoqqa bosh vazir kelib, u narsani atmin qilgan. U yoqqa dom bo'lmaydi, o'sha suvariladigan yer bo'veradi deyilgan. Keyin bu yoqqa poyezd yo'li oldiga qurishgan. U domlar menga berilmadi. U domlar qurilguncha bir 7 oycha vaqt o'tdi. 7 oylardan keyin boshlandi. Hokim uje hammani tanib oldi. O'zini quruvchilari paydo bo'ldi, uni o'zini jiyanlarini tortdi, hammasini tortib o'zinikiga berdi. Men xafa ham bo'lmadim o'tdan. Shuni olib chiqib ketdim, bordim, firmamni yopdim. Akt priyomiz dachi bo'lgan, har bittasi bilan, tualet bilan ham, madaniy meros bilan ham topshirganman o'sha qurgan obyektlarimni. 3 yil oldin menga hech kim hech qanaqa e'tiroz bildirmagan, hech qatta. 3 yil o'tyaptida, 3 yildan keyin iznos degan narsa ham bo'ladida, ular borib qanaqa bu narsani o'lchayapti, u joylar ko'rilmagan, qaralmagan, hech qaysi bir odam o'tdi borib sipirmagan, suv sepmagan, chimlarni sug'ormagan, chimlarni kaltalamagan, gullarni qorovullamagan. O'sha yerda birinchi kunni o'zi nima 40 millionlimi gul olib kelganimda уже o'tdi gulni yo'qolgan. Kechasi bilan uyimga ketib ertalab kelsam, уже o'sha yerda turadigan местный жительлар uyga borib gullarni qo'yganda fonarlar bo'lgan 6ta stolba, u stolbalar yo'qolgan. Mana eshitdingiz, shu yerda siz Emine Mirzahmedovaning o'g'li Javohirning mana shu so'zlardagi nuqtaga e'tibor qaratishingiz kerak deb o'ylayman. Demak, Emine bir shikoyatchining arizasiga asosan Yangiyo'l tuman
Hakimiga mana bu yerda Ulug'bek aka deyilyapti. Borib uchrashadi. O'sha arizalardagi muammoni hal qilish masalasida va shunda hokimdan qiziqarli bir taklif tushadi. O'g'lingiz qayerda ishlaydi? Ha, bozorda. O'g'lingizni menga bering. Men uni quruvchi qilaman. Qurilish obyektlarini qurishga jalb etaman deydi-da. Va shunun ortidan shaxsan hokimning o'zi Javohirga telefon qilib, uni chaqirib, unga bir qurilish obyektini qurishni topshiradi. Ana endi aytingchi, nima uchun shunday qildi deb o'ylaysiz yangi tuman hokimi? Bu xurak. Mana shu blogerni, jurnalistni, inson huquqlari faollarini yoki bo'lmasam muhalifatçilerine ağzını yapış, ağızı uruş maksadı da koyulgen xurak, tur, tuzak. Malevi tuzak kaçırmakçı bugün. Hakim. Bana şöyle de, min uzunlu hayatımını istedim. Çünkü bana şu Çılanzar tümanı da 20 A kvartalda yaşaganimizda biz istiqomat qilayotgan 9 etajli uyga Davrbank kredit bergan. Bu kredit yopilgan, keyingi paytda aholi kredit to'layapti. Lekin mana shu ishlar bajarildi deb yopilgan bo'lsa ham birorta bir kredit berilgan shu pullarga birorta bir ta'mirlash, qurilish, yangilash ishlari amalga oshirilmagan. Mana shu borada odamlar menga shikoyat qilib kelganida aholi, ya'ni meni jurnalist deb, men borada bu borada jurnalist surishtiruv olib borib, bankni mana shu ko'p qavatli uyni kapital ta'mirlashga bergan kreditlar qayerga ketdi deya jurnalist surishtiruvni o'tkazishni boshlaganimda, o'sha uyning aholisidan o'zlarini quloqlari, o'zlarini odamlari bo'ladi-da, shpionlar. Shular orqali menga taklif tushgandiki, shu uyni JIKni boshqaruvchiligini o'zingiz oling degan taklif bilan chiqishgan edi. Yo'q, men ola olmayman. Men mustaqil jurnalistman, men viloyat yurishim kerak, safarlarda ipla olmayman deganimda, keyin ular qizimga chiqishgan edi. Va meni katta qizim o'zimiz istiqomat qilayotgan shu 9 etajli uyni JIKga rahbar etib tayinlangan. Qarang-da, xuddi mana shu iminida bo'lgan holat menda ham sodir bo'lganda. Keyin endi men jurnalist surishtiruv o'tkazib, qizim o'sha JIKga rahbar bo'lgandan keyin hamma hujjatlarni olib urganib, bu pullar qayerga ketdi, kim yeb ketdi, kim ichib ketdi deb nima deydi, o'sha tugunni yecha boshlaganimdan keyin shunday davr bank bu yoqdan adashmasam bir Sardor degan bola kelgan edi kechqurun hisob palatasidanman deb. Ana shu Sardor Umurzoqov emasmikin deb gumon qilyapman. Unda men e'tibor bermaganman. Charchab viloyatdan kelganimda kechqurun chaqirgan, uchrashganmiz, gaplashganmiz. Men aytganman, kredit pullari qani, podval tizzagacha suvga botib yotibdi. Yangi elektr shitlar o'rnatilmagan, issiqlik quvurlari yangilanmagan, ta'mirlanmagan, uylar isimaydi kechasi. Biz isimagan uylarga yil 12 oy kommunal to'lovlari to'laymiz. Sovuq suv va svet vaqti bilan o'chib qoladi. Pullar qani, pullarni joyiga qo'yinglar, axir romlar yulinib ketilgan quruvchilar tomonidan, lekin yangi romlar olib kelib qo'yilmagan, podizimizda ahvoli mana bunaqa xarob deb prezident apparatiga borib shov-shuv ko'targanimdan keyin o'sha Chilonzor tuman prokurori keldi, demak bank boshqaruvi raislari keldi, demak o'sha hokimiyat vakillari keldi, bularda sektor rahbarlari deydi, o'shalar kelib uyni etagida majlis o'tkazib, aholi bilan shunda bo'ldi, hammasini okey qilib beramiz dedi prokuror, faqat dedi kredit olasizlar. Men aytdim, nega kredit olishimiz kerak? Biz nega yemagan somsamizga pul to'lashimiz kerak? U bergan va yeb ketilgan kreditni nolga chiqarasizmi? Siz prokurorsiz, siz bunga javob berishingiz kerak.
Siz cinayetçini tapıp cezalı bundan yiyip getirgen kreditini alıntını uyundurayım. Biz hiç kanaka kredi almayımız. Kredi aladigen bu sey. Biz aldığınca demek kredi için hem taban dolaşımız gerek. Faizli bilen yapışımız gerek. Yenge var ne degen kredi hem yapışımız gerek. Bu degeni kommunal tuluvlar aşadı degeni. Almaydı ahalı kredi. Hiç kim kol koyu bir miydi degenimde. Şimdi prokuror aytganidi ki bu hammasi meni Facebook sahifamda bor o'sha kuni yo'q men bu hafta e'lon qilganman siz degan edi prezidentimizni dedi joyida qo'ygan ishonchli vakillariga dedi ishonchsizlik bildiryapsizmi xalq o'rtasida dedi ya'ni men aytdimda siz kafolat bera olasizmi bunga deb ana qilganda siz hali bizga prezidentni ishonchli vakillariga ishonchsizlik bildiryapsizmi deb shunday ichki ishlar formasidagi militsionerga aytdiki Şleng bayağıdı kolide kişiden takın. Avarın hemen dedi. Şimdi o de bir vardı ahalı. Bana o şey 9. 9 etajlar 8. damda ahalı sitrik. Şimdi şimdi iki kolumda adın geç çözdüm de. Şimdi üç kadın basıp iç kişiler forması dagi hadın aldı gibi vardım. O başından kavran yiyken koyu oşup durup dilen bırakılıp nama kılışını bilmeyi. Tat kılışını hem bilmeydi, kımasını hem bilmeydi. Bana dedim. Kişanizni soling, olib boring, qamang dedim. Sizlar jinoyatchini topmaysizlar ku sizlar. Sizlar kuchlarni yetgani shu-ku dedim. Haqqini talab qilgan, haqqatni gapirgan odam qo'liga kishan solib tiqishni bilasizlar. Mana shuning qamang, olib boring dedim. Nima qarab o'tiribsiz? Nima amriga bo'ysunmayapsiz deganmanda. Shu qarasaki qo'rqmayapman. Bular o'yladi, prokuror o'yladi, o'sha Komilov, nodi Komilovmi? Shu gapni aytganimdan keyin pishib qoladi bu ayol deb o'ylaganida qarasa yon bermagandan keyin to'xtaylim men bir patisni ko'rib kelaychi deb sumkasini qo'ltiqlab hokimiyat vakili bilan oxirgi patisga chiqib ketdi tepaga qarab bir ikkita fuqarolar bilan shu bilan qaytib kelmagan edi va ko'p o'tmasdan qizimnikiga kelib kredit olishga majburlagandi eng muhimi Kızımdı, kredit alışke maçburlagandı. Min tış tırnağım bilen kredit alışke karşı çıkkanıdım. Nema ge? Bu, mesela kızımge ve kızım arkalı menge koyulgen tuzak idi. Mutlaham kılıp alışmak saatide. Kızım kredit alama deyip ümsa koysa buldu. Bu kreditem kilerdi, xüsap ki çüşerdi. Uşa prokuror, uşa Chilonzor tuman hakimiyeti, uşa turtinci sektör, bank başkaruvi va qizimni o'rtasida bu kredit mablag'i tuya qilinardi, talon-taroj etilib, shuntaga urilib ketilardi va eski tos, eski hammom bo'lib qolardi. Buning orqasidan bular meni muttaham qilib olmoqchi bo'ldi hukumat, mahalliy hukumat. Men tanqidiy narsalar tayyorlamasligim uchun meni muttaham qilmoqchi bo'ldi. Ana kızım imza koyup cevapkarlıkta alıp kredit alsa yu, o pul taran taraj bolu bölünüp gitse yu, işler tapşırıldı, okey becerildi deyip, akıtlar kılıp dalalatlamalar tüzülgendi idi. Men bir narsa deyip gapırıp, dediğinde közün var mı deyip bosam, ular şundayı tekşirip çıtaşlardı yu, nemek soğukta dalalatlama tüzüp, jik rahbarı sıfatı da, kuruluş taşkılata amelge aşırılmaya, işge amelge aşırılı deyip kol koyup kabul kubogansız. Qani podvalni ta'mirlagan, qani issiqlik tizimlarini ta'minlagan, qani yangi shitlar o'rnatilganligi, qani derazalarni olib tashlangan derazalarga akva romlari o'rnatilgani, qani bu podizlarni ta'mirlangani, nima uchun jinoyatga qo'l urdingiz, o'marilgan kreditlar qani joyga qo'yib qo'ying derdida, qizimni olib borib tiqar. Nima ketqar? Meni ovozimni o'chirish uchun, meni qapqonga tushirish uchun bu bir xo'rak edi. Men tish tirnog'im bilan qarshilik ko'rsatdim, qizimga aytdim, "Dod kredit olma, xatga tushding, o'tga tushding. Moliyaviy munosabatlarga aralashma, hech narsaga qo'l qo'yma" deb turt oyog'imda tirab turib olganimdan keyin ular qizimni nimadan yaradar bo'shatishi rejik rahbarligidan o'rniga boshqa bir yigitni bank rahbari qilib qo'yishdi. U yigit o'zi 3-3,5 million qarzi bor edi, jik pulini to'lolmasdan. O'zi kollejda o'qituvchi bo'lib ishlardi, onasi ikkita farzandi, xotini bor edi. 3,5 million jikda qizim ishlagani uchun bilaman, 3,5 million qarzi bor edi, to'lolmasdi, oyligi kamida. Ana shu yigitni jik rahbari qilib qo'yishdi. Va u yigit bank bilan kelishib kredit olish uchun imzo chekib kreditni oldi.
Xo'p, bu bilan demak ta'mirlash ishlari to'liq olib borildi deb o'ylaysizmi domda? Yo'q, olib borilmadi. Eski tos, eski hammom, eski kredit qanday qilib o'zlari topgan qurilish tashkiloti, yo'q qurilish tashkiloti. Bilasizmi? Odam bor, lekin qurilish tashkilotining o'zi yo'q. O'sha bitta hisob raqami bor. O'sha hisob raqamini o'zi ham Davrbankda, kredit beruvchi ham Davrbankda, qurilish rahbari ham o'sha Davrbank taklif qilgan, mana shu kreditni mana shu qurilish tashkilotiga beringlar, qurilish ishlarini olib boradi deb olgan qurilish tashkiloti yo'q. O'zlari olib, o'zlari tuya qilyapti, prokuror bilan til biriktirib, lekin kredit yo'q. Yana kredit beryapti, bu yigit ham olyapti, lekin na podval o'ngarildi, mana qishi bilan yana xonalar isimadi, to'liq yangi isitish quvurlar o'tkazilmadi, ba'zan issiq suvlar o'chib qoladi. Haliyam podyezdga kirsangiz borku, holiga borku, maymunlar yig'laydi. Poytaxtdagi domga kirdim, ko'p qavatli uyga deb o'ylamaysiz. Bu bir tashlandi, bir qandaydir bir urush janggohidan, bombalardan omon qolgan bir bino deb o'ylaysizda, titilib yotibdi-da. Va birgina yangi lift qo'yilibdi ikkita podyezdga. U ham bizni podyezdga qo'yilibdi. Mana shuni javob uchitin degan bo'lsa kerak-da. Yangi shitlar o'rnatilmagan, hamma svit yoqsa yoki bo'lmasa elektr pechka qo'yadigan bo'lsa, lift tashlavoradi, ishlamaydi. Chunki eski elektr shiti yaroqsiz holatga kelib qolgan. Bo'lgani nima bo'ldi? O'sha demak jikni qabul qilib olgan yigit kommunal jik to'lovlarini jikni faqat o'zidan to'lay olmasdan 3,5 million qarz bo'lgan yigit, o'sha yetar yetmasgina yigit 2 oyda ichida dang'illama hovli oldi, o'sha Toshkent tumanidan bitta mashina oldida. Keyin oilasi bilan o'sha joyga ko'chib ketdi va domni topshirib ketdi, jikni topshirib ketdi rahbarligini. Bo'lgani shu bo'ldi. Buni ikkinchi marta ham demak kredit olindi, lekin u bajarilmadi, lekin aholi hozir otni kallasiday kommunal to'lovlar oshgan, ikkita kreditning hisobidan hozir ular demak foizi bilan kreditlarni to'lab yotibdi, lekin shu kishi bilan uylar isimadi, svitlar yonmadi, gaz berilmadi. Ana tashqariga chiqib, isinib, balon yoqib o'tirishga aholi majbur bo'ldi. O'sha berilgan bo'lar bo'lmasa yonayotgan bir aloviga bitta tuxum ham pishirishni imkoni, qovurishni ham imkoni bo'lmadi. Mana. Demoqchi bo'lganimki, mana shu voqealar meni boshimdan, mana Emine Mirzahmedovani boshidan o'tgan voqealar mening boshimdan o'tgan. Chunki mahalliy hukumat kuchlilar tizimlari, diktaturaga asoslangan bu tizim birinchi eng qiladigan ishi o'sha ovozi chiqadigan, gapirishga jur'at etadigan, haq talab qiladigan inson huquqlari faollari bo'ladimi, muxolifat bo'ladimi yoki bo'lmasa blogerlar bo'ladimi, ularning oldiga xurak tashlash, ularni qarmoqqa, qapqonga tushirish bo'ladi-da. Bir tomondan bog'lab olish kerak og'zini muttaham qilib, og'zini yopib qo'yish kerak, no tomoni bo'lish kerak. Agarda bir kuni sal haddingizdan oshib ketib, yo'q, biz konstitutsiya o'zgartirilishiga qarshimiz, biz referendumga qarshimiz, yig'ishtir karam shurvangni deydigan bo'lsangiz, astagina nima qiladi? Qizingizni, xuddi meni qizimni qarmoqqa tushirmoqchi bo'lganday, mana Javohirni qarmoqqa tushirmoqchi bo'lganday, buyoqqa kel deydi, sen deydi, nima qilding mana bu yerda deydi. Demak, bu yerda ham mana Javohir o'zi aytyapti, o'zi borib ko'rsatyapti, Emine Mirzahmedovaning o'g'li, demak o'g'lini chaqiryapti, unga qurilish tashkiloti tuzdiryapti, hisobiga pullar tushiryapti va unga ta'mirlash o'sha qurilish ishini beryapti. Men sizga boshdan bosh aytganman, qayerdagi qurilish bor, u yerda yib ketdi bor, ichib ketdi bor. Pul yuvish qurilishda eng ko'p bo'ladigani qurilish tizimida bo'ladi. Nima uchun Mirzayev buncha qurilish qilishga ishqiboz? Kredit, yangi Toshkent quraman, Toshkent siti quraman, Buxoro siti quraman, Zomin siti quraman, sitilab qoldi. Chunki bor nima deydi, pul yuvish yib ketdi, ichib ketdi, korrupsiyani hammasi qurilishda. Mana shu Emine Mirzahmedovani o'g'lini ham, Javohirni ham qurilish tashkilotini berib, demak hisobiga
pul ko'chirib, unga xurak tashlab, o'zlarining makrdan to'qilgan tuzoqlariga tushirib qo'ygan ular. Arqonda uzun tashlab qo'ygan. Tushunyapsizmi? Yib ketdi, ichib ketdi bo'lgan bo'lsiz mumkin emas. Bular hisobiga pul kelib tushayotganiga qarasaki, yashash yaxshi. Yashash zo'r. Pul oqib kelib turibdi. Bular o'ylagan hamisha shunday bo'ladi deb o'yladi. Yo'q, unday bo'lmaydi. Unday bo'lmaydi. Bular mutlaqam qilib oladi-da, arqonda uzun tashlab kutadi sizni. Qani? Qachon siz qushtirnoq ichida haddingizdan oshib ketsangiz, haqqingizni talab qilishda davom etadigan bo'lsangiz, ana undan keyin mazingizni qochiradi. Bular yetishyapti mana. Blogerligi hiç qanaqa bu narsani aloqasi yo'q deyilyapti-yu. Blogerligi aloqasi bo'lmasa, misol uchun hokim bilgan, prokuror bilgan Muzaffar Rashidov lichni o'zi bilgan. Lichni o'zi meni chaqirib, "Mametda meni joyi qurib berasan" degan mahalla komitetini. Ha bo'ldi deganman, pulim bo'lmagan qurib berardim agar bo'lganda. Pulim bo'lmagan qurib bera olmaganman. U ham misol uchun dolzim bo'lmaganman unga qurib berishga. U ham menga unaqa yetishga haqqi yo'q edi. Iltimos qilgan, men qarochi pulim bo'lmagan qilib bermaganman shu narsani. Muzaffar Rashidov bilgan men qurganimni, Hokim Ulug'bekka bilgan men qurganimni, doverenstli bo'lgan banklarga borsa doverenstli chiqib keladi. Hozir men aytayotgan narsalarim ertaga meni qamashligi aniq gruppavoy qilishadi-da. Mana Imini Mirzahmedovaning o'g'li Javohir aytayaptiki, demak, o'sha qurilish ishlarini qilganimni Hokim Ulug'bekka akani o'zi ham mana o'sha prokuror Muzaffar Rashidov ham juda yaxshi bilardi deyapti. Albatta bilardi, chunki tuzoqni o'zlari qo'ygan u, muttaham qilib olish uchun. O'zlari qo'ygan. Va yana qandaydir mahalla binosini qurishni aytdi. Lekin xo'p dedim-u, qura olmadim, chunki menda pul yo'q edi deyapti. Va yana aytyapti, men u odamni oldim, muttahammas edim qurib berishga va hokim ham mendan buni qurib berishga talab qilishga haqqi yo'q edi, qarzim yo'q edi uni oldida degan gapni aytyapti. Bilasizmi, men Emine Mirzahmedovani shaxsan tanimayman. Blogger sifatida bir ikki chiqish qilganimda kuzatganman xolos. Bu ayol kim, oliy ma'lumotlimi yoki o'rta maxsus ma'lumotlimi yoki o'rta ma'lumotlimi, bundan xabarim yo'q ochig'i. Shaxsan tanimayman, yaqin-yaqindan bir ikki ko'rib qolgan edim. Demoqchi bo'lganimki, bu ayol kim ekanligini bilmayman, lekin o'g'li Javohirning guvohlik berishicha mana shunday voqealar sodir bo'lgan uning hayotida. SMB nimaga shu onamga yopishib oldi? Misol uchun siz SMBni o'zi necha marta men telefon qilganini bilaman. O'zini duxi yetmay, mana odamlar oliy majlisga 2 ta avtobus, 3 ta avtobus bo'lib kelganda telefon qilishardi. Lemar opa, Mamet iltimos yetib keling, mana bu odam ko'tarilib ketyapti, xalq ko'tarilyapti deganda onam soat 1 mi, 2 mi kechasi tur bolam olib borib ke derdilar menga. Men olib borardim o'sha yerga. Yetardim, lekin nima qilasiz, uni aralashmaysan, qo'y hozir urush bo'lmasin, ertaga kimga kerak, Ukraina kim bo'ladimi, O'zbekiston borardilar, keyin o'sha yerda xalqqa eshitardilar. Sizlar xoin bo'lmaganinglarda shu ish qilmasdi deydilar. O'zinglarga misol uchun o'sha SMBni raisi ham, o'sha onam bilan ishlagan SMBshnik ham ko'radi-yu, o'shanga tegishlida shu gap, mana sizga tegishli shu narsa. Siz nimaga misol uchun bosh og'rig'ingiz bo'lsa, onamni chaqirardingiz, keling, mana bu odam ko'tarilib ketdi deb onam borardilar. Nimaga o'sha erkak bo'lsangiz o'sha yerga chiqmasdingiz-da, men xavfsizlik xizmatidanman. Bo'ldi, bering, nima murojaatingiz? Men banker pulingizni bermayaptim, baxtga borsan 10 yilga deb. Nimaga qamamagansiz, shunaqa qilmagansiz? Nimaga aybi yo'q odamni shunday olib borib, u aybi yo'q odamni tiqib qo'yish 6 sekundda, men hozir bilaman, mana shu gapimdan. Eshitdingizmi? Mana gapni tahlil qiling. Javohir o'zi bilib bilmagan holda onasining xatti-harakatlari orqali, demak, Emini qanday ishga yollanganligini o'sha yollanganligi haqidagi haqiqatni aytib qo'ymoqda. Siz nima deb o'ylaysiz? Mana shu gaplarni mantiqan tahlil qilib ko'rishimiz kerak. Biz O'zbekistonda yashaganmiz, marsdan top etib tushib qolmaganmiz. Haqiqatdan ham xalq orasida, el orasida, demak, diktaturaga asoslangan Mirziyoyev boshqaruvidan norozilar juda ko'p edi. Ular suruv bo'lib viloyatlardan, demak, prezident qabulxonasiga, demak, vazirlar mahkamasiga, bosh prokuraturaga, oliy sudga kelishardi. Avtobus bo'lib namoyishlar qilishga harakat qilishardi. Mana ko'ryapsiz-ku. Kechasi bir bo'ladimi, ikki bo'ladimi? Agarda uzoq viloyatlardan ikki avtobus bo'lib, xotinlar
demek Oliy Majlisni oldiga keladigan bo'lsa yoki bo'lmasa prezident apparatini oldiga keladigan bo'lsa ISMB ya'ni xavfsizlik xizmati o'sha davlat xavfsizlik xizmatining xodimlari ayamga telefon qilib opa bu yoqqa keling bu yerda ahvol chatoq mana bu yerda to'polon bo'lib ketyapti yordam bering deb chaqirardi bir ikki bo'lishiga qaramasdan men olib borardim qo'ying nima qilasiz bu ishlarga aralashib desam ham yo'q mayli boraylik deb borib onam u xotinlarni tinchitishga harakat qilardi vaziyatni qo'lga olishga harakat qilardi deyapti davlat xavfsizlik xizmatiga yordam berardi deyapti buni hech qanday yomonligi yo'q bunday olib qaraganda mayli lekin bu yerda gapning boshqa bir mazmuni bor deylik uzoq surxondaryodan yoki bo'lmasa buxorodan yoki qoraqalpoqdan ikki avtobus odam o'zini dardini prezidentga aytish uchun keldi namoyish o'tkazishga keldi yo Tanzila xonimga keldi Oliy Majlisga yo ombudsmanga keldi yo bosh prokurorga keldi yo Oliy sud raisiga keldi arz qilib ikki avtobus fuqaro xavfsizlik xizmati tushunmadim nima uchun imini Mirzahmedovani chaqirish kerak masala mohiyati mana shu yerda nimaga ular kechasi bir yoki ikkida norozi bo'lgan ikki avtobus xalq poytaxtga kelganida Oliy Majlisga yoki prezident xalq qabulxonasiga nima uchun xavfsizlik xizmati imini Mirzahmedovaga murojaat qilib uni chaqiradi u kim u prokurormi qonunni o'rganadigan u vazirmi yo vazirlar mahkamasining mutasaddimi prezident maslahatchisimi prezident administratsiyasini xodimimi yo deputatmi yo oliy majlisni bir nufuzli amaldorimi yo oliy majlisni ombudsmanimi kim nimaga xavfsizlik xizmatini xodimlari ISMB deyapti bu yerda javohir bir blogerga Amina imini Mirzahmedovaga murojaat qilish kerak kechalar tushunyapsizmi axir qonun qoida bo'yicha o'sha o'z arzini aytishga kelgan ayollarni jamoat tartibini saqlash uchun atrofida demak ichki ishlar xodimlari yurishi mumkin mana chet elda hamma joyda shunday ularga yaqiniga ham yo'lamaydi hatto hujjatini ham so'ramaydi shunchaki kuzatuvchi bo'lib chetlarda turishadi ular kelishadi arzodini aytishadi namoyish qilmoqchi bo'lsa plakatini ko'tarishadi turishadi ichkaridan ularni arizalarini qabul qilishga mas'ul mansabdorlar chiqishi kerak ularga dardi hasratini aytadi bo'shatadi shikoyatini qiladi ana undan keyin orqasiga qaytib ketish kerak yo men tushunmayman xavfsizlik xizmati xodimlari birorta davlat maslahatchisiga murojaat qilishi telefon qilishi mumkinmidi yoki prezident administratsiyasiga kechirasizlar mana bu yerda norozi aholi keldi ikki avtobus bo'lib Oliy Majlisni oldida biz qanday yo'l tutaylik biror bir davlat maslahatchisi yoki bo'lmasa Tanzila xonimni o'zi yoki ombudsman yoki bo'lmasa bir bosh prokuraturadan yo oliy suddan bular sud prokuratura yo'nalishidan kelgan bo'lsa sud prokuratura yo'nalishidagi xodimlar yoki u yerda har bir soha qishloq xo'jaligi sohasidan kelgan bo'lsa qishloq xo'jaligi vazirligidan vazirlar mahkamasidan prokuratura sohasida arzdod bilan kelgan fuqarolar bo'lsa bosh prokuraturadan oliy majlisga shikoyat bilan kelganlar oliy majlisni mutasaddilaridan yoki oliy suddan umuman sud tizimidan arz qilib kelgan bo'lsa oliy sudni mutasaddilaridan odam chaqirib komissiya chaqirib o'shalar bilan uchrashtirish kerak emasmidi xalq o'shalarga dardini aytishi kerak emasmidi nimaga ularni yarim tunda aynan imini Mirzahmedova kelib tinchitish kerak kim u mas'ul mansabdor shaxsmi uning qo'lida bir insonni taqdirini bitta podpisi bilan imzosi bilan o'zgartirish huquqi bormidi amaldormidi mas'ul bir lavozimda ответственный ishda ishlamadi hech kim emas edi u shunchaki bloger edi ma'lumoti qanaqaligini men bilmayman ochig'i nima uchun u chaqirtirildi bu bilasizmi menga nimani eslatib yuboryapti haligi biz ham majburiy mehnat borasida monitoring o'tkazsak yoki bo'lmasa prokuratura elchixonalar oldida norozilik namoyishlari o'tkazadigan bo'lsak ular
nima deydi, maxsus yollangan xavfsizlik xizmati terrorizm bo'limining xodimlari o'zlarining bazarning babalarini maxsus yollangan ayollar atriyadini tashlashardi bizni urib bola qilish uchun. Bizga tashlanish uchun, bizni orqa texnikalarimizni tortib olib plakatlarimizni yirtish uchun. Ayniqsa mana bu prokuratura va elchixonalar oldida o'zlari forma bilan tegina olmaydi. Shuning uchun maxsus biz ay ko'pchilik aksariyat ayollar bo'lsak, ayollarni tashlashar. Nima? Emine Mirzahmedova xavfsizlik xizmatining o'sha masaladagi qo'lidagi qurolmidi? Haq talablarga, namoyishchilarga qarshi qo'llaydigan bazarnay babamidi? Razbor chiqmadi. Kim edi? Nimaga unga murojaat qilishgan? Mana shuni bir mantiqan tahlil qilib ko'rasizmi? Yo'mi tushunmayapman-da. Nimaga aynan unga murojaat qiladi? Masalan, jurnalist tushuntirishni olib borsin desa, nega Anor Sodiqovaga murojaat qilmadi? Mana nimaga oliy ma'lumotli taniqli jurnalistlarga murojaat qilmadi-yu, aynan Emina Mirzahmedovaga, Emina Mirzahmedovaga murojaat qilishdi. Qiziqda endi. Demak, bu nimadan dalolat beradi? Demak, Emina Mirzahmedova, demak, xavfsizlik xizmatining bulg'ori bo'lgan ekan. Nafaqat xavfsizlik xizmati. Demak, o'sha maxsus yollangan ayollar guruhini ishlatib yuboryapti menga. Bu yerda edi, bu yerda demak, meni kuch ishlatish yo'li bilan emas, o'sha blogerligi ortidan, demak, haq talab qiladigan aholini bostirish masalasida qo'llanilayotganda blogger sifatida. Shunaqa mazmun chiqib qolmayaptimi bu yerda? Davomini eshitamiz. Kim ishi borsa-yu, qatga bormasa-yu, mana birinchi marta qamagan bo'lsa, bugun 15-martmi? 15-mart 15 kundan beri men onamni bir martagina ko'rdim, apellyatsiyaga kelganlarida ko'rdim. Ish sudga, Nurafshonga sudga olib borishganda, sudga ham olib kiritirishmadi, ani toshturmaga anaqa olinayotganda, o'sha oynadan, menimcha teshikdan bundoq qarab, ona ona deb baqirdim, onam bu yoqda yig'ladi, men bu yoqda yig'ladim. Endi u ham misol uchun keyin bilsak nima bo'yapti, kimlarga chiqmayamiz, nima bo'yapti desak, hammasi davlat xavfsizlik xizmatini kontrolida. Neujeli shu bitta ayol xalq uchun gapirgan ayolni mana hech qachon yurt boshimizga qarshi ketmaganlar-da, lekin mana bu hozir qotgan odamni biz otini ham bilamiz. Shuhrat aka Ganiyev deyilyapti. Shuhrat aka Ganiyev Bobojonovga yetilgan deyilyapti. Bobojonov u nachalnik militsiyami, o'sha O'zbekiston o'sha 01mi kimidir. O'sha bilan SNBni anaqasi deyishyapti. Men o'shalarga savolim bor. O'sha Bobojonovga ham kerak bo'lsa, aka shuncha bilasiz, xabaringiz bor, bekitmayman. Shuncha ko'chada noqonuniy ishlar bo'yapti, shuncha narsalar bo'yapti. Siz bu yerda hozir qonuniy ishni noqonuniy qilib aylantiryapsizlar-da, aybi yo'q ayolni qamab qo'yyapsizlar. O'zi aslida sizlar hammasiga aybdorsiz, sizlarni qamash kerak o'zi tegida. Bundoq o'ylab chiqsa, misol uchun mana Shuhrat Ganiyevga ham onam o'zidan o'zi gapirmagan. Agar shu odam hamma joyi to'g'ri qilganda, onam u odamga bir og'iz gapirmagan. Chunki oldin bilan atnashini yaxshi bo'lgan. U iltimos qilardi, onam xo'p derdilar. Bunaqa qilib onam aytardi, u xo'p derdi. Mana eshitdingiz, men aytmadim bu gap. Buni Emilining o'g'li Javohir aytdi. Demak, bularni o'sha nima deydi, Shuhrat G'aniyev bilan aloqasi bo'lgan Emina Mirzahmedova. Demak, ba'zi bir masalalarni tinchitishda, bloger sifatida olib chiqishda, reklama qilishda, oqlashda, yoqlashda Eminadan vaqti-vaqti bilan kimsa Shuhrat G'aniyev foydalanib turgan. Lekin mana shu murojaatlar kelib chiqurgandan, onam unga telefon qilgandan, u jani manbi degandan, u keyin onamniki ham qo'zib mana shunaqa chiqarib yurganlar u to'g'risida. Lekin haqiqatni chiqarganlar, hech qachon yolg'on narsa aytib chiqarmaganlar. Tomchilab sug'orishni olib nechtasiga sotganigacha ma'lumoti bordi. Kerak bo'lsa o'sha narsani yurt boshimizgacha ko'rsata olamiz. Qashqadaryoda kimlarga sotilgan, Jizzaxda kimlar olgan, hamma ma'lumotlar bordi. O'sha yurt boshimiz ham misol uchun ko'rsalar shu narsani, neujeli shu yurt boshimizda aytilyaptida, mana shu yurt boshimizga o'sha administratsiyadan qo'yilgan deyilyaptida, o'sha narsalarni sud ham inobatga olmayaptida, sudga ham tepadan aytildi deyilyaptida, shundoq 5 minutga kiryaptida apellyatsiyaga, shundoq kirib 5 minutdan keyin shundoq chiqib ketyaptida, shundoq o'tib ketyapti.
u qanaqa sudya xatya bi mundoq vrach yozib bergan o'tdi o'z mamnaqa mamnaqa advokat yozyapti zararni qopladi nima desanglar shuni qilamiz shaxs chiqib ketmaydi hech qanaqa ijtimoiy tarmoqqa chiqarilmaydi uni o'qimagan sudya даже ishni ham ochmagan man onam o'sha yerda kechlardan oldin baqirib yetib yotibdilarku shundoq kirdida apellyatsiyaga nima bo'lgan beshta statya deyildi bo'ldi apellyatsiya rad etilsin dedida shundoq to'rttasi turdi chiqib ketdi deyaptilar u qanaqa u sudya bo'lishi mumkin shunaqa albatta biz o'sha paytlarda klyonka ostiga ekish degan gaplar chiqib qolgan edi isrofgarchilik demak men shunda hazillashardim qaysidir amaldorning nimasi qarindoshi plyonka biznesi bilan plyonka biznesi bilan anaqa shug'ullanadi shekillida bozorini o'tkazish uchun plyonka ostiga paxta ekishni o'ylab topishdi bu xumparlar dedim ko'ttara zarar edi ko'ttara zarar edi o'zbekiston sharoitida umuman bu kerak emas edi mana hozir javohir aytyapti tomchilash tomchilab sug'orish borasida qanaqa mahinatsiyalari borligi kimlarga nimalarni sotganligi shuhrat g'aniyev haqidagi barcha kirdikorlar haqidagi ma'lumotlar bor deyapti tushunyapsizmi va yana javohir aytyaptiki onamni qamalishini ortida shuhrat g'aniyev turibdi shuhrat g'aniyev ichki ishlar vaziri bobojonovga aytgan bobojonov o'zini qo'l ostidagilarga aytgan va shuning ortidan onamni noqonuniy qamashdi 40 kishi bo'lib uyimda noqonuniy tintuvlar o'tkazishdi hatto qurol tashlashga ham urinib ko'rishgan tintuv chog'ida onam bilan hatto advokatlarni ham uchrashtirmayapti olib ketinglar tepadan buyruq bo'lmaganda biza ushlab o'tirishimiz xohishimiz yo'q edi deyapti ichki ishlar deyapti kim o'sha tepadagilar administratsiyami deyapti nimaga deyapti onam qamalyaptiyu shuhrat g'aniyev maslahatchi bo'lib ko'tarilib ketyapti deydi bola shuldi bundan ko'rinib turibdiki emina mirzaahmedova ham mana o'g'li javohirning guvohliklariga qaraganda shunchaki oddiy bobillab chiqayotgan blogerlardan bo'lmagan xavfsizlik xizmatining qo'lidagi qurol bo'lgan va shaxsan so'kong'ich nomi bilan don taratgan shuhrat g'aniyevning xizmatkori bo'lgan u bilan kelishib ishlagan lekin va unga oid ancha muncha sirlarni ham bilgan lekin bilingki ko'tarilgan quyoshning botishi ham bor bular o'rtasida qandaydir nizo yoki kelishmovchilik yuzaga kelgan deyishimiz mumkin imini ham o'zini ehtiyotini qilish uchun demak shuhrat g'aniyevga qarshi demak kompromatlar to'plagan bo'lishi mumkin gap bunda emas umuman xavfsizlik xizmati diktaturaga asoslangan bu tizim o'zining qurollaridan foydalanadi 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 va ertaga sizning siringizni sotib qo'ymaslik uchun uni qilichdan o'tkazadi bu o'tmishda ham bo'lgan va demak bugun ham davom etyapti demak xavfsizlik xizmati yoki bo'lmasam mana bu shuhrat g'aniyevlar bizni iltimosimizni qilgan iltimoslarimiz haqidagi sirni birovlarga sotib qo'ymasin deb imini mirzaahmedovadan demak jinoyatchi yasayapti oldiga odam qo'ymayapti men nima uchun javohirning so'zlarini mantiqan tahlil qilib o'z tushunchalarimni sizga yetkazishga urinyapman chunki u bloger bo'lasizmi jurnalist bo'lasizmi inson huquqlari faoli yo muxolifat vakili bo'lasizmi kim bo'lishidan qat'iy nazar bandasiga suyanmaydi ayniqsa xavfsizlik xizmatiga kuch ishlatar tizimlarga ochiq organ odamlariga suyanmaydi hatto prezidentga ham suyanmaydi sizni suyanadigan ishonadigan yagona xudoyingiz bor unga ishoning faqat unga suyaning unga orqa qiling bandasiga orqa qilsangiz bandasiga suyanib kerilsangiz ko'krak kersangiz oxiringiz mana shunday voy bo'ladi men shuni aytmoqchi edim azizlar bunaqangi blogerlar xavfsizlik xizmati bilan o'zaro kelishib qo'lida qurol bo'lib ishlaydigan blogerlar yoki jurnalistlar yoki muxolifat vakillari trollar quloqlar o'zbekiston ichida bahorgi qo'ziqorinday avj olib ketgan men keyingi efirimda ana shunday shaxslardan biri haqida fikr yuritaman salomat bo'ling